Oha, nima bo'ldi yana? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Sarfron nima qildimi? Hech nima qilmayapti-da shu. Uchishga faqat xo'roz bo'lsa bo'ldi. Men umuman kerak emasman bu kishiga. 641-simi deyman a? Adashingiz 642. Qoching yo'ldan. Sharif! Ey Sharif! Obbo Sharif tarashay. Sanga o'lagarki zo'r taklif bor. Bir og'ayni mana bu giyoh berordi. Aytishi bo'yicha qo'chqorimga ichirsam, qo'chqorim hamma janglarni yutarmish. Salgina shubhalanib o'tiribman. Shuni boyka xo'rozimga sinab ko'raylik. O'zing qo'chqoringga ichib ko'rsatdingmi? Ya, mani qo'chqorim qancha turishini bilasanmi? Sani boykangdan 6 ta beradi. Uni puliga. Man boykam sanga tajriba quyonchasimi? Unayga bitta yo'li bor. Shahzod! Ha dada? Ma, mana buni ich. Nima bu? Ich tamam. Dada, menga ruxsat bering, mahallamizga bir ikkitasi огород imizga tosh otibdi. O'zim bor bitta-bitta gaplashmasam bo'lmaydi. Razvo bor. Ruxsat berasizmi dada? Hay, ruxsat. Tamom. Ye, jo'ra, ish berdi. Endi buni yuvish kerak. Uyda go'sht bormi? Amalasa bo'ladi. Din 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 din